Endi birinchida. Aydın olasizmi? Men ham qo'lda bosaveraymi? Dur. Ha, götür. Narxni aynaverishaveradi. Ha, menga bo'laveradi. Ha, ha. Bosing. Qarang, bo'yingiz ketyapti. Ketyapti. Masalan, bo'lmasa ham shunday ekanda. Ikkitalik-ku. Bo'l. Hozir binoni ekadi. Gazna kerakmas ekan, haqiqatda. A, ustasiga farqi yo'q degan gap bekorga chiqmagan. Men ikkinchiga otaman. Iya. Zo'r, zo'r, deb. Ha, olib kelavering, sig'diramiz. Olti qator joylab qo'ydilar. Beshta tushya turadi, ha? Endi qo'lim ketib qolishi kerak. Oya hisob, hisob. Bunaqada. Keyingi yopishimizga borib, yetti ham sig'dirib qo'yamiz. Tog'amni ichiga ham presser kirdi-da. Tepadan. Tez damlaydi. Yaxshi damlaydi. Bunday tashlab qo'yishyapti. O'ylang. Bering. Beshta qoldi. Bering, bering, sig'adi. Sig'adi, bering. Beshta qoldi, beshta, beshta, beshta. Teskari kelsin, ber. Beshta. Ha, o'ynab kulib ketdi. Boshqa gaplang endi ikkitani. Jiyman. Jida, jida. Bering. Yana bitta bor ekan. Voy. Bitta qoldi. Voy. Berma. Bitta qoldi. Tez pishganini bittasini olib turib oxirida tiqib qo'yaveramiz. Ya, cho'zibroq nima qilib qo'yiladi. Ha, aka cho'zib solsa. Yettita sidrasa, Aka, mana, mana. yettinchisi mana shu. Bo'ling pichoqdan bo'ling, yarim yarim tashlab qo'yamiz bu. Kesing o'rtasidan. Bunaqasi bormi-yu? Mana shu narsa. Mana shpatil, mana. Yarim yarim belgilaymiz. O'rtasidan bo'ling, mana ipag'iga bittag'iga. Qo'lni qoraga Ha, bir bering. sindiramiz. To'g'ri, to'g'ri, bar sindiramiz. O'zim boshqacha. Bering. Ozodbek, olti yarimta bo'ldi jiyanim, yettita bo'lmasa ham. Mana Ey, yarimta zo'r Yarim, yarimta hamma ham yopmaydi. Qirqta, rosa qirqtasi. Bosing. Ketdi.